Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilarimiz. Xudo xolasa biz sizlarga yem mishalka va drabil 380 ishlagan drabilkamizni ishlashini ko'rsatib beramiz. Xo'p. Kimda mana bunaqangi xashaklar bo'lsa, endi pupani bosib qolgan. Buni tashlab yuborishga shoshilmay turasizlar. Sababi buni ham xudo xolasa yaxshilab yegizib yuborsa bo'ladi, faqat usti ozgina ishlaniladi. Hozir ko'rasizlar. Hozir tayyorsa, hozir mana shuni drabilkadan o'tkazib, keyin yem mishalkada yem tayyorlaymiz. Va bizga boshqacha xashaklar ham kerak bo'ladi, faqat shuni o'zi bas. Yoqavering. Assalomu alaykum yana bir bor. Xudo xolasa, yemlarimizni tayyorlayapmiz. Mana hozir haligi bundan oldingi silosga mana bunaqangi holatda edi mana. Popanelar bosgan edi. Hozir dravikdan o'tkazib popanelarni uchirib yubordik. Mana qolgan yantaq, pichan, somon, makkani poyasi, har xil nimalarni aralashtirib yubordik mana hozir. Endi don maydalashga navbat keldi. Xudo xolasa. Bu yerda nima maydalayapmiz? Guruchni oqshog'i, makkani so'tasi bilan maydalab qo'yilgani. Endi hozir mana bunaqangi qotib qolganligi sababli buni ham maydalayapmiz. Bu yerda mana o'rikni qoqisi ham bor. Bu ham ancha oldin maydalaganimiz sababli bu ham qotib qolgan. Shuni hozir yoyish maqsadida hozir bularni ham maydalab yuboramiz. Xudo xolasa, ishni boshladik hozir. Xudo xolasa chiqarib bo'ldik mana. Biz endi yormadan o'tkazdik. Bu yerda maydalangan narsamiz ko'p edi. Endi oqshaqlar mana oqshaqlar ham ezilib yorma bo'lib qoldi. Bizga qo'yga bo'laveradi bu. Hozir endi ish davomini ham ko'ramiz. Xo'p, mana yemlarimiz tayyor, xashaklarimiz tayyor. Bu yerda qolganlari ham tayyor. Sho'rxa, bug'doyda manaqasi mana ortgani maydalangani, bitta siloslarimiz ham tayyor. Xudo xolasa. Mana endi 100 kilolik mishalkamizni ishlashini ko'ramiz. 100 kilolik mishalkamizni bir tushuntiramiz. Ishlatishdan oldin. Reduktorli bo'lmaydi bu. Shesternali bo'ladi mana. Xo'p, bu kak reduktorni o'rnida mana shunaqangi bichilgan. Xo'p, 220 ga ishlaydi, avtomat ko'tarilsa ishlaydi mana. Buni shesternasini, zublarini отработкада o'sha bir vaqti bilan qurib qolishiga qarab turib yog'lab turiladi shprisda. Bunga solidor bo'lmaydi. Sababi solidor o'zida chang ushlab qoladi. Отработкада chang to'plansa, ko'payganda tushib ketib qoladi. Xo'p. Ishlash prinsipi mana shunaqa bo'ladi. Qopqoqli variantda. Motorlar 2.2 kilovat, 1.5 ming оборотda 220 ga tayyor ulab qo'ydik mana, ishlaydi. Yangi motor qo'yiladi. Xo'p. Apparatimiz 100 kilolikda qopqoq bo'ladi, mana undan kattalarda qopqoq bo'lmaydi. Sababi uyga ishlatgani bo'lganligi uchun mabodo quruq xashak solganda aylantirayotgan paytda changiydigan bo'lsa, qopqog'ini yopib, changini bekitib turiladi shu sabab uchun. Xo'p, ishlashga hozir tayyormiz. Hozir ishlash jarayoniga o'tamiz, xudo xolasa. Qani, boshladik. Birinchi silos solaylik. Xolasa boshladik mana. Birinchi qop silosimiz. Tovshalarga ehtiyot. Ha, bo'ldi, olib ketdi. Tash o'chirib turaylik, shu paketni olib tashlaymiz. Paketni olib tashlang. Bo'ldi, ketdi. Buni ham solaverasiz. Bag'ini bering. Hop, bu yetarkan endi. Bu somon solayotgan bo'lsa ko'payib ketamiz. Somon solaveramiz. Ha, bag'dagi, bag'dagi somonlar. Buni ham solavering. Yoki to'plab qo'ying. tarafiga ham soling, Akmal aka. Shu bilan sразу mana yemga kirib ketyapti, o'zi aralashib ketyapti. Akmal aka, o'sha bitta solsangiz bo'ldi. O'shani soling bo'ldi. Bag'a endi yem solamiz. Sho'rg'a bizlar bitta buni kraska banka deb tashlayapmiz, solavering. Yoyib tashlayverasan, ha. Biz endi haligi kilolab solmaymiz, sababi biz nima topsak shundan yem tayyorlaymiz. Bu agar o'sha ratsionda kilo kilo gram gramiga hisob tayyorlansa, xohlasa juda chiroyli yem, juda chiroyli yem bo'ladi. Mana bug'doy nimasidan ham hisob bering aka, отходidan. Bug'doyni отходi bu. Buni biz maydalaganmiz, shu puch bug'doylar bo'ladi ichida. Siniq yarim bug'doylar bo'ladi. Mana shular biz drabikida maydalaganmiz. Hozir ko'ramiz, agar kam bo'lsa solamiz. Sho'rxasi bor ichida. Mana bu yerdan olamiz. Bu yerda ham hop, sho'rxasi bu yerda aralashib yuribdi, bor. Tashlayvering. Endi yoyib to'kaverasiz. Biz bu yemni tayyorlab qo'ysak ko'proq vaqt turadi bizda qopda. Qo'ylarimiz yeb bo'lgunigacha. Shunga biz suv qo'shmaymiz. Silos bilan yem tayyorlaganda o'zi aslida suv qo'shish shart ekan, sababi suv qo'shilganda o'sha namligi joyiga kelib yaxshi bo'lar ekan. Xo'p. Aka, mana bu nimalardan ham soling, makka bu yerda bu aralash bo'lib ketdi. Buni ichida oqchaqi bor, makkani so'tasi bilan maydalangani bor, bug'doy ham bor, keyin haligi o'rikni qoqisini ham chiqardik, xudo xolasa o'rik qoqini ham shu mol qo'ylarga yegizagani bo'lar ekan. Ha, uni nimaga soling, o'sha bitta o'lcham qilib olamiz-da. Biz buni hozir to'ldirib qo'yib ishlatyapmiz. Ko'p, me'yordan oshiq bu xudo xolasa. Asli bunaqa ko'p solinmaydi, sal pastroq solinadi, kamroq solinadi. Mana shu to'kishgan bug'doylari mana shu don yemimiz tushishi bilan mana tagiga kirib ketadi, aralashib ketadi o'zi. Hop, endi bir picha aralashsa shirasini ko'ramiz, kam bo'lsa bir shu yemlardan qo'shamiz agar. Mana o'zi mana bu o'ta go'zal bo'lib turibdi hozir. Yem o'zi mana qo'shilgan yemlar bilan yemimiz toshishga kelyapti mana o'zi. Ya'ni to'kilib to'kilib ketyapti, aralashganda toshilib ketyapti. Mana bularni ishga tushirib qo'yamiz. Mishalga ishlatganda qo'lni buni ichiga tiqib nima qilmaymiz? Va yemni ko'rmoqchi bo'lsa, ustidan jinday olib ko'rasiz. Qo'lni ichiga tiqmaysiz, sababi xavfli bo'lib qoladi. Mana shu tepani o'zida ko'rasiz, mana o'zi hamma yo'qi bir xil bo'ladi. Har bir bitta burchaklaridan yemimiz tayyor bo'ldi. O'zi mana shu kraska bankamizda bitta-bitta solingan yemlar yetar ekan. Sababi sho'rxa bir 5 kilo hisobida 5 kilo chiqmaydi, sababi 3 kilo, 2 kilo chiqadigan bo'lsa, mana bular 5 kilodan chiqadi. Bu yem og'ir, nargisi ham og'ir, shu 5 kilo 5 kilodan chiqadi. Xudo xohlasa yemimiz tayyor mana. Bu o'zi shu 5 minut, 7 minut aralashsa yetadi. Hammasi bir-biriga uyushib ketadi. Agar suv ham qo'shsalang, bundan ham yaxshi bo'ladi. Bir mahalli yem bo'lsa, suv qo'shsalang yana ham yaxshi bo'ladi. Endi biz qo'y boqamiz. Qo'ylarga bu ko'proq yegiziladi. Bir 10-15 kun atrofida yegizilgan sababli bu qopda turadi. Shunga suv qo'shmaymiz. Sababi anaqa video boshida ko'rsatganimdek pupane bo'lib qoladi. Suv qo'shilsa. Bizga quruq tayyorlasak, uzoqroq muddat turib beradi. Xudo xohlasa yemimiz tayyor, to'kib yuboraveramiz Akmal aka. Mana xudo xohlasa kuzatuvchilarimiz yemimiz tayyor, apparatimizni surib oldik. Ochib yuboraveramiz og'a. Ana ketdi mana. Sharsharadek tushadi, sharsharadek. Ha, yemni mana qaysi burchagini ushlab tomosha qilsak, mana har bitta burchagida o'sha biz solgan yemlarimiz, donlarimiz bor. Sho'rxa, boshqa boshqalar. O'sha oldin aytganimizdek, buni yemni oldiga solsangiz ishtahasi yo'q, qo'y bo'ladi, mol bilan yeb oladi. Endi biz qo'yga yegizganimiz uchun pashaylarimiz mayda. Agar molga yegizilsa, pashaylar sal bundan ko'ra kattaroq bo'lsa ham bo'laveradi. Mana xudo xohlasa yemlarimiz tayyor bo'ldi. 100 kilolik yem yeshalkamiz ishlash sharoiti mana shunaqa bo'ldi. Xo'p. 100 kilolik yem yeshalkada tayyorlangan. 69 kilo. Mana uni ham qo'ying ustiga, birovlar turaveradi. 100 kilolik meshalkamizda tayyorlangan silos, somon, boshqa yemlar mana. 79 5. Xo'p, 79. 79,5 kilo ekan pashti. Mana shuncha somon sig'ar ekan ichiga yem. Agar bu donni o'zini aralashsa, mana bunaqangi donlar o'zini aralashsa, bular 100 kilo aralashtiradi buni. Xo'p. Meshalkada mana tayyorlangan yemni olib kelib qo'ylarga tashladik. Xo'p. Bularga ham qaramaganimiz uchun siz begona sirayapti mani. Mana bunisini o'zini ko'tarolmayapti. Yo'q, bo'ldi. Gupillatyapti. Mana o'sha yem mana.